Dadasi, nima qilganingiz bu? Yana jarimaga tushdingizmi? Qanaqasiga jarimaga tushaman? Bir haftadan buyon mashinani haydaganim yo'q. Topgan pulimiz jarimaga ketadimi endi? To'xta, 2 kundan buyon dadam haydab yuribdilar. Otam jarimaga tushgan bo'lsalar, o'sha jarimani pulini man to'layman. E, qachongacha to'laysiz, aka? Har doim jarimaga tushsalar, man to'lab kelaman. Ballarim ham ko'payib ketdi. Hozir man borib ularga ko'rsatib qo'yaman. Ey, uka! Dada, shu payt ham yotasizmi, dada? Qarang, jarimaga tushibsiz. Dada, dadajon, dadajon, iltimos, nima bo'ldi sizga? Turing, turing o'rningizdan. O'sha zo'rching ota! Qo'rqitmay odamni, iltimos sizdan. Man senga aytgandim, shu pulni so'rama deb. Aka, hali so'raganim yo'q. O'sha zo'rching ota! Dadajon! Tur o'rningdan. Dada, yaxshimisiz? O'zing yaxshimisan? Muncha alahsirading. Bopladiz ota. Oxirgi paytlar alahsiraydigan bo'lib qolgan. Moshinani kalitini ber. Xo'p bo'ladi, dadajon. Boradigan joylarim bor. Tur o'rningdan. Eh, xayriyat. Dadasi, buni qarang, yana jarimaga tushibsiz. E, mayli. O'zim to'lab qo'yaman.